bolalarimizga rosa mehr beramiz. Voy asal o'g'lim, ko'yniga qaraymiz. Mana yevaling. Ana, nima yeysiz o'g'lim? Voy asal qizim, shunaqa yeysizmi? Hozir olib kelib beraman-da, kechasi bo'lsa ham topib kelamiz. Kechasi 1-2 da bo'lsa ham shokolad yeyman, u yeyman, bu yeyman desa, bolam yeydigan deb topib kelamiz. Lekin ota-onamizgachi? Meni qatar topaman endi hozir ona. Soat 12 dan o'tdi, 1 bo'lyapti, hamma magazinlar bekay deymiz. Tushuning endi deymiz. Ko'ryapsiz? Bolamiz uchun mehrimiz daryo bo'lib ketadi, ota-onamiz uchunchi. Endi ota-ona tushunadi deymiz. Ha, bola-chi? Bola tushunmaydi deymiz. Ha, biz tushunishimiz kerak-ku. Bola tushunmasa, biz tushunishimiz kerak-ku. Men bolamizga qilmaylik demoqchi emasman. Bolamizga qilmaylik demoqchi emasman. Bolamizga qancha mehr bersak, kam. Ota-onaga ham xuddi shunaqa mehr beraylik demoqchiman. Ota-onamizga ham. Chunki bizni ham ota-onamiz xuddi shunaqa qilib katta bo'lgan. Katta qilgan bizni ham. Eshitsin buni. Ota-onasi borlarga jo'natib qo'ying.